you learn something new to do or something still other. Endi orta o'rgan masalalar o'zini buzilganligi munosabatidan o'zini ko'tarib qo'yamiz. Opa-ke, sinf. Ko'rdamisiz? Sizni qo'shiqlaringizni judayam yaxshi ko'raman. Shu ashaddiy ishqibozlardan biriman. Shuning uchun shu ismingizga atab 4-8 qatorgina she'r yozdim. Shu Ortiqjon degan nomingizni har bitta harfiga bittadan qator bilan yozdim. Ruxsat bersangiz o'qib bersin. Ortiqjon, ovozingiz ketdi butun jahonga. Ruxsatingiz nur tarafda har yonga. Ta'rifingiz tasvirlashga so'z ojiz. Iqtorsiz butun O'zbekistonga. Qayga boqmang, qayga boqmang ko'rgaydirsiz hurmatni. Jon dilingiz kuylar sof muhabbatni. Ortiq tursiz ismi jismiga monand. Nomingizdan jonlar topgan rohatni. Ha, ozgina bo'lsa natraylik. Shunda endi hammalaringiz umrlaringiz uzoq bo'lsin, shunday kunlarga hammamiz yetib kelaylik. Yana shunday bir sizlarga ko'rsatib yana aytgim kelyaptiki, davradagi mehmonlarni ko'rgan ko'zlar qamashadi. O'tkir akam to'ylariga Ortiq akam yarashadi. Navbat sizga beramizmi yo?
sen osmoni tark eyledi tun şehirler ruhini şad ettin bir gün sen osmoni tark eyledi tun islami kadriyat bulan raşan avlan gatan ilmiş Uzbekistan İslami kadriyat bulan raşan avlan gatan ilmiş Uzbekistan Rahmet, biz bu nöbetliğe için bizge.
Assalomu alaykum, hurmatli shu kunni kelgan aziz mehmonlar. Bu o'tirib ham o'zi ashulatadi. Oldin san'atkor bo'lgan. Shu biz san'atimizga juda qiziqib, ko'p ashularimizni tinglab yurgan. Shu qo'l berib, qayerda ko'rishsak, ustozni hurmat qiladilar. Bir to'y qilsam kelasiz dedi. Oldin bitta to'yga keldik. Uni qo'ldan kelgancha o'tkazib ketdik. Mana yana nasib qildi bugunga. Kelib turibmiz shu umid xalqiga xizmat qilish uchun ustoza xalqiga. Oldin gapirishganimizda ko'p san'atkorlar keladi. Shuning uchun ustoz siz uchta bo'lib sekin kiravering. Shoshilmang. Degan gap bo'lgan. Shuning uchun biz shoshilmay sekin kiravering. Chunki bu yerda san'atkorni katta kichik yo'lmaydi. Kim biladi bugun ovoz ko'rsa bir ikki yildan keyin falonchi bo'lib nomi chiqib ketadi. Hammamiz ham xalq ichidan chiqqan, havaskordan chiqqan san'atkorimiz. Endi ko'p mehnat bo'laversa, halol mehnat qilaversa, nomi abadiylashib yaxshi bo'lib qolaveradi. Elni ichiga, xalqni ichiga uchun. Bu o'tkazganimiz bilan mana ko'p yillardan buyon salom alaykmiz. Ishqilib buni xonadoni bundan ham omad bo'lsin. Yerda qilib kelgan xizmatlari hammasi Alloh taolodan qaytsin. Mana yog'och ishi ham oson ish emas. Tindirib o'tirib darvozani, eshikni, romni, chakchalarni qilishni o'zi bo'lmaydi. Buning uchun buni hech qachon qo'layog'i og'rimasin. Bola chaqasiga tinchlik, o'ziga mustahkam sog'lik tilaymiz. Albatta men bitta o'zim tilagim emas, hammangizni nomingizdan tilaymiz shu oilaga. Hammangiz shunday to'y ko'ring. Qo'ldan kelgancha biz xizmatimizni qilamiz. Navbat mana shu to'yni yaxshilab o'tkazishga harakat qilamiz. Sog'-salomat bo'linglar. Zerikmang. Ustozga qaram bo'lsa yerishib o'tiraveringlar mazza qilib. Rahmat Ortiqjon sizga. Xush kelibsiz to'yimizga. Davra ahli muntazir qo'shig'i to'yingizga. Yashang, gapni qoldirmang kuzga. Ay, ikkalamiz ham shoir pedagogiga o'xshaymiz. Kesin mikrofon çayık. Bu hazır kolum 150 son kaldı. Öpkeleri boynuna şıkırmaz mı? Bir yere geçiyorum. Yana sen şıkırmayın. Yana sen şıkırmayın. Arka koyun. Arka koyun. Arka koyun. Doim davom bo'lsin sen yurgan yo'llar haqqinga ko'p duo qilgim keladi. Endi ota-onam masalalar o'zini buzilgan munosabatlardan o'zini ko'tarib qo'yamiz. Ota-ona, sizlar ko'rdamisiz? Sizni qo'shiqlaringizni judayam yaxshi ko'raman. Shu ashaddiy ishqbozlardan biriman. Shuning uchun shu ismingizga atab to'rtta sakkiz qatorgina she'r yozganman. Shu Ortiqjon degan nomingizni har bitta harfiga bittadan qator bilan yozdim. Ruxsat bersangiz o'qib bersin. Ortiqjon, ovozingiz ketdi butun jahonga. Ruxsatingiz nur tarafda qaryonga. Ta'rifingiz
takvirlashga so'z ojiz. Iftorsiz butun O'zbekistonga. Qayga boqmang? Qayga boqmang ko'rgaydirsiz hurmatni. Jon dilingiz tilash sof muhabbatni. O, ortiq tursiz ismi jismiga monand. Nomingizdan jonlar topki rohatni. Ha, ozgina bo'lsa natrenis. Ha, endi shunda endi hammalaringiz umrlaringiz uzoq bo'lsin. Shunday kunlarga hammamiz yetib kelaylik. Yana shunday bir sizlarni ko'rib yana aytgim kelyapti. Davradagi mehmonlarni ko'rgan ko'zlar qamashadi. O'tkir akam qo'llariga ortiq akam yarashadi. Navbat sizga beramizmi yo? Ha. Rahmat ehtiyorlaringiz. Mana men Bo'lmasxon, men ergashman, sizga ergashaman.